mana Jorixonni 2018-yilgi konserti juda ham boshqacha tarzda bo'ldi. Bu har yili har xil bir yangiliklar qilishga harakat qiladi. Men doimo havas qilaman bu yigitga. Doimo yangiliklar qilish, men repetitsiyada bu dekoratsiyasini ko'rib ham hayron qoldim. Men kallamga kelmadi shunaqa narsa deb. Endi omad tilayman bu ijodkor umuman qaynoq ijodkor, charchamaydigan, sovumaydigan shu Jorixonga o'xshab yurish degan nasib etsa men havas qilaman. Yosh ijodkor ukam bo'lsa ham baribir men bu insonni yaxshi ko'raman. Qaysidir tomonlari, ustozlik taraflari bor. Jorixon omad tilayman. Jorixonning oxirgi qo'shiqlaridan qaysi biri sizga ko'proq yoqadi? Jorixonning qo'shig'i menga eng ko'p hozir kunda yoqadigan qo'shig'i bu jonim dadam qo'shig'i menga juda ham bir boshqacha, men mana shularni juda ham yaxshi ko'raman. Jorixon omad tilayman.